Boshqa narsa o'ylab ko'ramiz, siqilma, e. Ha! Qizlarga серьезный bolalar yoqadi. Zarnigor, man senga bir yildan beri Ey, bir yildan beri işte. Bu bashara bilan bor-ku, ey. Ya, bo'lmasa ekan. Ha, hal qilamiz. Kimga telefon qilaman? Eh, ketdik. Sevgim mani ostonangda qolib ketdi. Sevgim mani, sevgim mani, devonangman yor ishqingda, yor ishqingda devonangman. Ado qildi yurak bag'ri. Alo. Muhim ish, muhim. Ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hop, hop. Nima deysan, Ziyob? Ko'ylagimni san olmadingmi? San sassiq ko'ylagingni nima qilaman man? Mol. Mol? Ha, molsan-da. O'sha paytda ham telefon qiladimi odam, ha? Kerak edi, nima deysan? E, ko'ylaging boshingda qolsin. O'zing o'rgatgan narsangni o'zing buzib o'tiribsan. Ha, endi nima qilamiz? Shuni o'yla. Hindlarda bitta gap bor. Xilla xilla huva huva, xilla xilla konnichiwa. Sen miyang bilan urushib qolmadingmi sen? Yo'q. Nima degani u? U degani A plan o'xshamadimi? B planga o'tamiz degani. A plan ham xabaring bo'lsa, B plan ham o'xshamadi. Xabaring bo'lsa. E, ha, unda C ga o'tamiz degani. Xo'p, C plan bormi? Qizni sevishini bilmoqchi bo'lsang, rashkini keltirib qo'yish kerak. Ha. Keling, menga bera qoling. Marhamat. Xush kelibsiz. Xo'sh, chiroyli qizlar nima yer ekan? Chiroyli qizlar o'ziga o'xshagan chiroyli narsalarni yeydi. Ha, yo'q. E. Chiroyli narsalar lekin qimmat bo'ladi. Nima farqi bor? Oo, atrizni hidi shirin ekan. Bilib-bilib ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi? Uzr, uzr. Bo'lmasa ko'ringchi menyumizni. Rahmat. Hozir. Ish vaqtida xiringlashguncha ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi?